O'rtoqlar, mana 2008-yil Sprinter avtomobil gruzovoyi yurgani qancha? 410 ming yurgan, narxi 14 ming. Kami bor, o'tib berasiz ozgina. O'tib beradi ekan. Variantlari bormi axir? Mashinasi bo'lsa bir barter marterga. Yo'q, faqat naqd pulga. Gaplashilaveradi. Telefon nomeringiz? 90lik 532-9002. 532-9002, ha? Kraskasi bormi aka? Kraska 5000 bor. 5000 bor. Nechta yuk oladi bu qo'sh qo'lon bo'lsa ekan? 2 tonna. Motori nechilik? 646 gaz qilingan. 646 gaz qilingan ekan, ha? Kraskasi toza? Salonlarni bir-bir olib chiqamiz ekan. Salonlari mana o'zining zavodskiy holatida. Chexollar qilinmagan. 409 km yurgan. 409 ming yurgan. 6 bosqichli. 6 bosqichli mexanik korobka ekan o'rtoqlar. Kondisioner bor ekan-a? Kondisionerlari bor ekan. Dokument bemalol tepalarga qo'ysa bo'ladi. Roli, airbagi bor bu yoqda. Lis kontrol, a? Afsona aka, Afsona TV. Buyurlarda dokument, dokument undan tashqari bakalashga choy poy qo'yib ketsalaring ham bo'ladi, ya'ni bir hisobida ham o'taveradi o'rtoqlar. Oldi holatdan ko'rsatamiz, ya'ni orqa holatini ham bir ko'rsatib qo'yamiz o'rtoqlar. Mana ichkari yuk qo'yadigan joyi ko'rinib turibdi, zapaska balon bor. 2 tonna yükte bemalol qiynalmasdan olib ketadi deyapti. Mana sizlarga Sprinter avtomobillari. Tez sotiladi. 2013-yil Sprinter avtomobili. Bu nima bu? Bu ham gruzovoymi? Bu ham gruzovoy ekan o'rtoqlar. Yurgani qancha? 204 ming. 204 ming yurgan. Yoqilg'i sizlarga. Benzin. Benzin. Metan. Metani bor, ha? Zavodskiy metan. Zavodskiy metan aka, narx qancha? 22 ming. 22 ming. Kami bormi? Bir variant parametrlari bormi? Varianti yo'q, protsesslarni o'tkazish, shotdan shotga o'tkazish, 20 ming atrofida bitish. Ha, shunaqa pullari bor, ha? Shunaqa variantlari bor. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 124. 124. 60-16. 60-16. Motori qanaqa buni aka? 271. 271 motorlari o'rtoqlar. Qo'sh balon bas bu ham. Salonlarni bir-bir ko'rsatamiz. Salon qismlari 203 km yurgan. Endi o'ziniki zavodskiy chexollari ham zavodskiy 6 bosqichli mexanik korobka, magnitofon, konditsioner bormi aka bunda? Yo'q, konditsioner. Konditsioner yo'q, pechkalari bor, ishlaydi, ha? Ishlaydi. Tepalarda dokument qo'ysa bo'ladi, mana orqa tarafdan, ya'ni bagajnik. Bort shu yerga yuk puk qo'yiladi. Hozir ko'ramiz, gruzovoy deyilyapti. Dokumental na gruzovoy? Dokumental. Dokumental ekan o'rtoqlar. Kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskasi toza ekan. Mana uje ochib qo'yibdi. Bekitmay turing aka. Mana ichkariga holatlar o'rtoqlar. Uzun ekan bu, ha? Bu uzundi. Uzundan bu. Ancha uzunidan ekan. Mana o'rtoqlar, Gazel avtomobili passajirlisi ekan-a bu aka. Passajirlisi yili nechchi buni? 2014. 2014-yil. Narx qancha bo'lyapti buni? 8200 deyapti. 8200. Formiz. Gidravlika bor. Ha. ABS. Rol gidravlika. ABS ham bor. Ha, ABS mana ko'rinib turibdi. ABS bor. Motor nechilik buni aka? Motor sotka. Sotka motor, 1.7. Injektor. Injektor ekan o'rtoqlar, holatlari yaxshi. Qancha yurgan? Yurgani 46. 420 mingmi, bilmayman. Bir ko'rib qo'ya qolamiz yurganini. 10 ming. Qo'sh balon ekan o'rtoqlar. 460 km, 460 ming yurgan. Telefon nomeringiz? 99lik 609 0230. Variantlar bormi aka buni? Variantlari? Faqat narx kam. Bir mashinasi bo'lsa barter qilsak bo'ladimi? Bo'laveradi aka mashina bo'lsa barterga. Lindomlar qilingan, chexollar bir sidirga qilingan ekan o'rtoqlar. Salon qismlari mana juda chiroyli holatda turibdi. Magnitofonlari bor, pechkalari. Undan tashqari ikkita chashkalar mana esiz. Mana bunday bo'lib chiqadi. Ko'rdinglarmi o'rtoqlar?
holatlari yaxshi holatda turibdi. Hozir ichkarilarini ham bir-bir ko'rsatamiz. Narigi tarafdan salon qismini, qolgan joylarini ham ko'rsatamiz. Ya'ni sedenalarni. Ha, donchilar bu, buyoq donchilar. Mana o'rtoqlar. Sedenalari, ya'ni 1 2 3 5 ta 7 ta, 9 ta, 10 ta, 13 ta sedenali o'rtoqlar Gazel avtomobili. Dinomla yangi qilingan chexlar va sidirg'i yangilangan ekan. Mana ko'rinishlari. Kraskasi bormi aka buni? Kraskasi yo'q aka. 2011-yil Sprinter avtomobili yurgan qancha buni aka? Yurgan 583 000. 583 000 yurgan narxi? 11 000. 13 000. 13 000 ha? Kami bormi? Kelishamiz. Kelishtirib berasiz ha? Oldidan o'tlari bukilib qolgan joylar bor ekan. Nima bo'lgan etki? Shuni. Prosta kelganda bukilib qolgan bular. Telefon nomeringiz? 565 565 86 96 99. 96 99 ha? Balonlari yaxshi ekan, variantlar bormi aka mashinani? Kelishamiz. Kelishtirib berasiz ha? Mashinasi bo'lsa barterga ham? Beramiz. Kelishtirib beriladi. Qo'sh balon emas, yakka balon. Nechta tonna yuk oladi? 3 tonnagacha. 3 tonnagacha yuk oladi. Akmi tamoman yo'q. Mashina qayerdaki? Marg'ulon. Marg'ulon. O'zingiz nomingizdan? Davi Generalni. Generalni durasiz. Keyin momo bo'lmaymi axir? O'tkazib berasizmi? Sraz o'tkazib beraman. Motori nechilik buni? 111. 111. Bir ochib ko'rsatingchi aka, bir ko'raylikchi buni. Benzin gaz. Benzin gaz. Vo. Motori nechilik dedingiz? 111. 111 aka. Nitani bor aka. Xullas o'rtoqlar, shunaqa gaplar. Mana motor qismlari, undan tashqari boshqa ehtiyot qismlari. Bo'ldi aka, yopib qo'ying. Ustida. Mana ko'rinishlari. Hozir bir boshdan ko'rsatamiz. Bu yerda chizilgan joylari bor. Qolgan joylari so'llab qo'shtirilmagan Sprinter avtomobillari o'rtoqlar. Salonni bir ko'rsataman. Salon qismlari o'rtoqlar. Mana salonlari. O'zini zavodskoy liniyumida turibdi. Chexol ham o'ziniki ekan? O'ziniki. 6 bosqichli mexanik korobka, magnitofonlar bor. Telefon orqali muloqot qilib kelsa ham bo'lar ekan, ha? Undan tashqari konditsioner bormi? Konditsioneri bor. Konditsioneri bor. Tepalarda joylari bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Hamma yuqoridagi holatda o'rtoqlar. Aka qancha yurgan dedingiz? 583 000 yurgan. 583 000 yurgan ekan o'rtoqlar. Mana bu yerda ozgina nimasi bor ekan, shilingan joylari bor ekan. Qani bir ochib ko'raychi. Mana ichkari holatlar o'rtoqlar, rosa un toshilgan ekan bunda, ya'ni magazinda ishlatgan ekan. Yil Sprinter avtomobili g'urzavoy. Tepada xaladinnik ham bor ekan, refrijerator. Refrijerator, xaladinnik ham bor. Yurgan qancha ekan buni? 390 000. 390 000 yurgan narxi? Ha, 15 000 kami bor. 15 000 kami bor. Variantlar bormi? Yo'q. Varianti yo'q, faqat narxga. Mashinasi bo'lsa barterga ham kelsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 91 lik. 684 81 81. 81 81 ekan. Mana ichkarilari tepada, xaladinnik tinmasi, undan tashqari mana ko'rib tursa chirog'i bor. Ichkarilari balon qo'sh balon emas. 2 tonnagacha yukni bemalol ko'taradi Sprinter avtomobillari o'rtoqlar. Bu yonda ham, u yoqdan ham bemalol qilsa bo'ladi. Motor nechilik buni? 646 metan. Nomeri 777. 77-77 o'zi bir. Bu nomer ishlaydimi O'zbekistonda? Yo'q, Deniyaniki. Ha. Bo'lishi mumkin endi hozir bo'sh dollarlar qolmadi. Ish bilyapti. Motori nechilik ekan o'zi buni? 646 motor. 646 motor. Metan. Eng zo'r motor mana shu. Mana shu eng zo'r motor. Ha. Maqtayapsiz. ABS bor. ABS hamma narsa. Bundan tashqari nima deydi buni? Redukturi bor. Motorida maqtayib turgan motoringiz shumi? Mana shu 646 motor. Eng zo'r motor deyapti akamiz, 646 motor ekan o'rtoqlar. Mana ko'rinishlar. Qiziq qala, albatta qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi. Akamiz kelishtirib beradi narxini, aka. Ha, xudo xolasa. Generalniga ham beraverasiz. Generalni desa, generalni, afamleni, zafamleni. Bo'ldi. Kraskasi?
Kraska ahamiyet bas bunda ki. Yo, endi kraskasi bormi? Aytmaydi da, bo'lsa kerak. Kraskasi bor aka, ha? O'rtoqlar, salon qismiga keldik. 397 ming yurgan. Mana pultlarni ko'rasizlar, pultlarida, ya'ni qulplash tizimlari ham yo'q bor. 6 bosqichli mexanik korobka, kondisionerlari bor, magnitofonlari bor, mana tepalarida mana joylari bor o'rtoqlar. 3 o'rindiqli, ya'ni shopir bilan 3 o'rindiqli. Bemalol oynani chirib ko'taradigan knopkalar bor. Bu yerlarda joylar bor. Nima qilishlari mumkin? Undan tashqari pechkalari ham ishlaydi. Yunumlar o'zini zavodsiz qo'yayotgan o'rtoqlar. Mana qiziqqanlar bo'lsa albatta qo'ng'iroq qilsalaring bo'lgani. Bozoringiz bersin, biroz. Sog' bo'ling aka. Qancha deysan? 15 ming kami bor ekan. Sprinter bo'yami? Sprinter avtomobili o'rtoqlar 2009-yil, 2009-yil yurgan qancha? 330 ming. 330 ming yurgan. Zavodskoy benzin gaz. Narx qancha buni aka? 19,5 ming bo'ladi. 19,5 ming kami bor a? Nechta pul qo'yishdi aka? 18,5 ming berganmiz, 19 ming bo'lishi. Ha, bo'lishi 19 ming. Mashinasi bo'lsa bir martemarterga bir kelishtirib gapirsa bo'ladimi? Faqat Devoga. Devoga telefon nomeringiz? 565-00-23 Avagresidina. Sidinasi bular ham qiziydimi? Bu taraflari ham qiziydiki o'rtoqlar. Kraskalari bormi aka? Kraskasi bor, afshit qilingan joylari. Ha, afshit qilingan joylari bor. Nechta tonna yukoladi bu? 2,5 tonna, 3 tonnagacha aka. 2,5 tonna, 3 tonnagacha yukni bemalol oladi. Joylarda joylari bor ekan. Dokumentim bo'lmay yo'q. O'zingiz nomingizda. O'zining nomida ekan o'rtoqlar. Motor nechilik? 271 motor aka o'rtoqlar, balonlari yaxshi. Mana rangi saf sariqda yangida turibdi. Mana bu yerdan ochilsa kerak adashmasam. Mana ichkarilari ham kenggina o'ta nimay chiroyli holatda turibdi. Bir shilingan, bir hali rasvo bo'lgan joylari yo'q ekan o'rtoqlar. Любой joyda shuni borib yukni olib ketsalaring bo'ladi. Mana ko'rinishlar o'rtoqlar. Kraska va sidirg'a bo'lgan shekil, hozir so'raymiz kraskasini. Aka, kraskasi bo'lgan buni? Kraska polni bo'lganmi? Ha. Ana chiziqdan pastini polni kraska qilib, ya'ni rangga o'xshatgan ekan. Xullas, shilingan joylari bo'ladi, sizdan pastda o'sha yerlarda polni remont qilingan ekan o'rtoqlar.